Assalamualaikum, hurmatli biznesmen kütüphanası ve online training kanalı azaları. Benim ismim İhsanov Tohirjon, Omonboy oğlu. Biznesmen kütüphanası ve bana şu telegramını alıp barlayatken yaşırın sırrını açılışı 3 aylık kürsünün asosisi ve admini bulamam. Hani keçkurun rasm taşadım. 2 yıllık hayatım jamlangan rasm. Yani birinci rasmda. Birinci rasmda g'izzavod. G'izzavod turgan paytda tillab pishib ishlayotganim. İkinci rasmda. Ana shu g'izzavod g'ishlari ichida turganim. Uchinchisi power bo'layotganim. Power bo'lib ishlayotganim Qozog'istonda. To'rtinchisi biznesmen kutubxonasini ochib, ochgandan keyin sekin-sekin rivojlanish paytida tushgan rasmim. Undan keyin diplomlarim. İbrahim Gülyamov bilan tushgan rasmim. Mushtari yo'ldoshlar, Pavel Verdniyak, ya'ni İbrahim aka, Oybek Qosimov. Hozirgi holatim. O'rtacha eng katta burilish meni hayotimda mana shu 2018-yilning ichida bo'ldi. Ana kuni Jalolbek Ibrohimov aytib o'tganidek, Tohirjon Ihsonov bundan 6 yo 7 oy avval hech kim tanimagan odam degani singari. Kelinglar, mana men ham bularni sizlarga ko'rsatishdan maqsad nima? Nimaga men qora kunlarimni, qiyinchilik kunlarimni sizlarga ko'rsatyapman? Bundan maqsad nima? Maqsad men ham oddiy odamman. Men ham xato qilganman. Men ham gunoh qilganman. Men ham bir paytlar juda ham og'ir paytlarni boshdan kechirganman. Hayotimda qiyinchilik kunlarim ko'p bo'lgan. Lekin mana shu qiyinchiliklardan chiqib ketish uchun harakatni qildim va qandaydir bilim ko'nikmalarini o'zlashtirdim. Ota-onamni duosini oldim, Allohim qo'lladi, albatta. Mana shu vaziyatlardan chiqib keldim. Mana shu holatda turibman. O'zingizlar ko'rib turganingizdek. Ba'zilar bor, qiyinchilik girdobiga tushib qolgandan keyin bu hayotda nolishdan boshqa narsani bilmaydi. Esingizdan chiqarmanglar. Boshingizlarga qiyinchilik yoki muammo tushdimi? Muammo keldimi? Muammoni hal qilishni xohlasanglar, muammo bilan kurashmanglar, muammoni yechimini qidirish kerak. Kelinglar, men 2017-yil mana shu g'izzavodda yurgan paytimni aytib beraman. Undan oldingi hayotimni sizlarga aytadigan bo'lsam, xo'p, 2014-2015-yillari Jalolbek Ibrohimov bilan shu Telegram orqali tanishganman, kanalida yurganman, audio mavzularni eshitganman. U paytda men Rossiyada edim. İşlerim her halde yaxşıydı. Ondan keyin men Rossiyada pul toplab, hali cheburek boshqa bilet sotadigan do'kon ochaman deb yurgan paytimda birdan deport bo'lib, hamma yog'im chappasiga ketib, pullarim ham ashincha pulim yo'q bo'lib kelganman. Keyin ana shu Rossiyadan nari bir do'stimni oldi, Qozog'istonga o'tganda Qozog'istonda ham ish yo'q o'yin. Biroz menga atalgan ish o'zi o'rni egallana bo'lgan. Undan keyin yerda ham moykada ishlaganman, boshqa qilganman. Keyin baribir aylanib mana shu g'izzavodga keldim. G'izzavodga kelib ishladim. Mana shu paytda men o'ylardim. Charchagan paytda ko'chaga qarab, ko'chalarda endi yo'l bo'yida katta adir tomon meni taniyotganlar, eshitayotganlar bo'lsa biladi meni qaysi g'izzavodda ishlaganimni ham. Adir tomondan ko'chaga qarab o'tgan shov mashinalarga qarab o'shalar haqida fikr yuritdim. Mashinalar juda ko'p. Mashinalar ko'p bo'lib ko'p. Chunki
Ana shuni odamlar sotib olyapti. Sotib olyapti. Nima bo'lsa ham sotib olyapti. Nima? Ular hammasi harom pulga sotib olyaptimi? Hamma mashinalarni sotib olayotgan odamlar zavodda ishlab mashina sotib olyaptimi? Hamma mashinalarni egalari Lacetti, Tico, Matiz, Nexia mana shularning egalari birovni haqqini yeb, birovni aldab, birovni kuydirib ana shuni ustiga kelgan pulga sotib olyaptimi? Yoki bo'lmasa har yili o'sha Rossiyaga borib sotib olyaptimi? Sotib olayotgandir. Mayli Rossiyaga borib mashina sotib olayotganlar ko'p, lekin hamma emasda. Masalan, 100 ta mashina bo'lsa, 100 ta mashinaning hammasini Rossiyaga borib yoki Koreyaga borib sotib olmaydi-da. Mana shu O'zbekistonni eng ko'pi mana shu O'zbekistonni ishlab sotib oladi. Nimaga? Nimaga mana shu odamlar O'zbekistonda ana shu pulni topib shu narsaga erishyapti? Nimaga? Nimaga menda ular yo'q? Mana shu holatda men o'zimni sabab holati bilan qaraganman. Ya'ni yo'q bo'lishining sabab men o'zimni ota-onamga to'nkamaganman. Yaqinlarimga to'nkamaganman. Hech kimga faqat o'zimni to'xta. Bular nimadir qilyapti. Ya'ni bular qilayotgan ishni senda qila olmayapsan. Lekin mana shu odamlar nimadir ish qilib sen bilmagan qandaydir bir bilim ko'nikmalarini o'zlashtirib mana shu narsalarga erishyapti. Deb o'zimga o'zim savol berdim, javob o'ylandim. Haqiqatda olib qarasanglar shu mana ko'cha to'ldir mashina. Lekin hammasi Rossiyaga bormaydi, hammasi birovni aldab mashinali qilib pulini olmaydi. Va hokazo. Mana shunaqa fikr yuritishim natijasida meni sekin-sekin miyam ishlashni boshlagan. Undan keyin endi 2018-yil o'tadi. Ana shu paytda men o'zi g'izzavotda turgan paytimda polностью uyimga ketadigan jamiyki rasxodni hisoblab chiqqanman. Hisoblab chiqqanimda endi uyim o'rta holda normalli bo'lib remontdan chiqish uchun pulini hisoblab chiqib ketib, pulini hisoblab chiqqanimda agar uyimni shu holga keltirish uchun 5 yil yo 6 yil g'izzavodda ishlashim kerak ekan. Ha deganman. Demak, o'zi meni ahlim yetgan 5 yil men sabr qilib ishlamayman. 5 yildan keyin o'zi menga bir toqatim ham qolmaydi, kerak ham emas. Sizlar bir g'izzavod menga emas ekan degan narsa kelib chiqqan. Ana undan keyin bir akamizdan iltimos qilib, Qozog'istonga borib powerlik qilishni istardim. Xohladim. Nimaga? Birinchidan ish yengil, unaqa qiyin emas. Yaxshi odam edi. Ana shu meni iltimos qilgandim, olib ketdi. Уже sentyabrda bo'layotgan ishda endi. Shtobi nimaga? Men Qozog'istonga ketishga shoshildim. Mana misol uchun g'izzavodning sezoni 6 oy, 7 oy. Ha, endi Qozog'istonni qishini yozdim. Ha. Sizlar agar men mana shu harakatni Qozog'istonda qilsam, birinchidan dam olmayman, qishini yozim pul keladi menga. Deb turib, men bu yerda ya'ni baribir kambag'alcha o'ylaganman. Nimaga deganingizda, men ko'proq ishlab ko'proq ishlasam, menga ko'proq pul keladi degan narsani o'ylaganman. Ana undan keyin bugun endi meni hayotim bilan qiziqqanlar juda ham ko'p. Boshdan ham aytib beraman, bir sohil bo'lsa ham. Kimga kerak bo'lsa eshitadi deb umiddaman. Mana shunda bu ham bitta kak bitta kinoga o'xshab chiqadi-da. Bir yillik hayotim. Bularni men aytib berayotganim o'zi asl sababi mana shu nolga tushib qolgan, tushkunlikka tushib qolgan insonlarda ha mana shu bola ham haqiqatda real hayotda shunaqa qiyinchilik ko'rib chiqibdi-yu shu darajaga deb harakat qilishlarini xohlayman. Kitob o'qib o'z ustingizda ishlashlarini xohlayman. Muammo bilan kurashish emas, muammoni yechimini izlab harakat qilishlarini xohlayman. Shu bu yerda maqsad, boshqa hech narsa emas.
Shundan keyin Qozog'istonga keldim. Ishladim unda yerda ham. Shtobi ko'rdim. Ya'ni yerda 5 yil, 10 yildan beri ishlayotgan odamlarni ham hali kami, problemasi tugamaganini ko'rib qo'rqib ketdim. Oho, 5 yildan beri problemasi tugamagan bo'lsa, значит, men ham bu yerda ham ko'kara olmayman ekan. Bu yerda ham men unaqa uzoq ishlay olmayman ekan. Tem bo'li boshlig'im imindi men bilan. Meni juda ham yaxshi ko'rardi. Har kirganda jekib turardi, va hokazo. Shunda buji menga juda ham dangasalik tomirlari tutishni boshladi. Tabi Tohirjon g'izzovatda qiyin desang, beni bo'lmaydi desang, vabshe to'zi senga nima ish yoqadi? Mana dangasalikning bitta foydasi shuda. Vabshe to'zi senga nima ish yoqadi o'zi? Nimadir qilib pul topish kerak. Uy-joylarni remont qilish kerak. Uylanishing kerak va hokazo. Nega o'ylar birdan ketib o'tishni boshladi? Yo uni qil, yo buni qil. Shtobi baribir pul top. O'g'il bolasan. Qiz bola bo'lganingda bittasiga tegarding. O'sha erini topganingda qanoat qilib o'tiraverding-da, misol uchun. Shuni singari menda birdan ketib o'ylanib o'tish mobaynida YouTube'ga kirib YouTube'ga kirib qoldim. Shunda hali o'sha 2-3 yil oldin tanishgan Jalolmi Ibrohimovni videosini ko'rib qoldim. Mana shundan keyin yana qayta ko'rdim. Rossiyaga Rossiyada yurgan paytda bir uzilish bo'lganda men deport bo'lganimda shundan keyin yana ko'rdim. Jalol aka keldi. Qarasam Ivone kompaniyasi asos solib Xorazmda biznes center ochib ja dahshat qilib yurgizyapti ekan. Sirasi men 2 yil oldingi hayotimga qaytdim. To'xta, agar mana shu holda, mana shu harakating bilan, mana shu harakating bilan sen taslim bo'lmay ketganingda, ja unaqa javlona kechalik emas, lekin ozgina bo'lsa yutuqqa erishgan bo'larding, Tohirjon. Nimaga harakat qilmading? Nimaga intilmading deb turib o'zimni koyishni boshladim va mana shu zahoti to'xtamaydi. Bo'larish bo'ldi. Tan oldim, haqiqatan bo'ldi. Aybdor o'zimman. Endi hali ham kechmas, hali yoshing. Yosh. Bu paytda 23 ta mana shunaqa, 23 ta. Kelsin shunaqa yana 2 yil harakat qilaman, 25 yoshgacha sen normal yutuqqa erishasan dedim. Shundan keyin Telegram bormi, YouTube bormi, biznes nomi bo'lsa bo'ldi. Kanallarga ulanaverdim, birin ketin ulanaverdim. Kanallarga ulandim, unga ulandim, bunga ulandim. Biznes haqida ma'lumotlarni yig'ishni boshladim. Va mana shu kanallarda o'sha Boyotli kambag'al ota kitobini o'zi 2014 yildan 2015 yildan beri topolmay yurardim. Ana shu bitta topdim ham. Bitta akadan qanchaga ham sotib olgan bilan shuna qilib oldim. U kitobni o'qib chiqdim. Birinchi bo'lib o'qigan kitobim Boyot aka ma'lumoti Robert Kiyosaki, endi Boyot aka ma'lumoti. Undan keyin xarobadan chiqqan mashhurlar. Mana shu kitoblarni o'qib o'zimga motivatsiya juda ham katta kuch keldi va mana shu borasida mana shuni orasida men Secret kinoni ko'rib qoldim. Secret kinoni ko'rganimdan keyin butun hayotim tag tugi bilan o'zgarishni boshladi. Mana ichimdagi devlar uyg'onishni boshladi. Nimaga? Chunki men sezdim, men shu yoshimgacha, shu paytgacha men o'zim bilmagan holda mana shu secretni qo'llab yurgan men ekan. Sekretni bilmaganlar, sekret bu hayotning buyuk siri, kino, videofilm bu kinoda. Siz hayolingizda nima bo'lsa, o'zingiz bilgan holda, bilmagan holda qayta-qayta o'ylash natijasida realni hayotingizga tortib kelasiz. Mana shu narsa haqiqat.
Mana shu onlayn trening o'tayotgan onlayn trening ham shu asosida. Ana undan keyin qayta-qayta ko'rdim hali kinoni, har ko'rganim yangilik chiqadi, har ko'rganim yangilik ko'rdi. Hayotim tubdan o'zgarishni boshladi. Unga joy kitoblarni o'qiganman. Kitoblarni yiqqanman 10-15 ta. E shu paytda mana endi men qanday qilib ko'p pul topishim mumkin? Odamlar o'zi haqiqatan menga nimani evaziga pul berish kerak? Shuni bu men odamlarga nimadir foyda keltirsam, nimadir bir narsa bera olsam, keyin ular menga pul berishi bu aniq. Payg'ambarim sollallohu alayhi vasallam aytgan. Odamlarning eng yaxshisi eng ko'p odamlarga yordam qiluvchi odamlar degan. Mana shu hadis ham bor. Kiyosaki nima deyapti? Pul odamga boshqa odamlar orqali keladi. Shuning uchun sen o'sha xizmat turing ozgina bo'lsa ham, arzon bo'lsa ham, mana shu narsa ko'pchilikka beriladigan bo'lsa, senga ko'p pul kelaveradi. Mana shu odamlar o'zi senga olib kelib beradi. Mana shu o'zi rozi bo'lib, mana shu olgan narsasiga degan. Ha, mana men uni tushundim, bo'ldi. Undan keyin haqiqatda odamlarga nima kerak degan savollarni berishni boshlaganman. Hammalarga tegishli. Nima ish qilmoqchi bo'lsanglar, odamlarga nima kerak degan savoldan boshlanglar. Odamlarga nima kerak haqiqatda? O'sha paytda o'ylagandim. Hazinash, odamlarga hamma qatori, men qatori ish kerak. Ha, mana bo'ldi. Qiz bolaga ham, o'g'il bolaga ham. Hammasiga ish kerak, kitobi. Boshqa kanal ocholmardim. Men Telegramni kanal ochish g'oyasini keldim. Hazinash, ish kerak, ish kerak degan kanal ochaman. Kitobi ana shu ish kerak, ish kerak degan kanalda bir kunda bitta ikkita odam qo'shilib borsa ham 2018-yilning oxirlariga borib, uyiga borganimda bir kunimga 20 ming so'm tushib tursa ham men uhu xursandman. Kitobi bekordan kelyapti internet evaziga deb o'zim ruhlanib motivatsiya olganman. Mana shu paytda uji Oybekka bilan tanishib bo'lganman buni ichida. Sizlarga 13 yanvardan tanishishni boshlaganman ekan. Bugun xudo xolasa bir chekadan yozishmamizni ovozli zapslarimizni qo'yib beraman, eshitasizlar. Ana undan keyin tarixi mana juda ham uzun bo'lib ketdi. Mayli kimlardir motivatsiya olsa, rivojlanishni boshlasa, mana shu gaplarimni eshitib men xursandman. Ana undan keyin ish kerak, ish kerakdan kanalni ochib, hamma yo'lda reklama qilib ketdim. Adnoklassda boshqa Telegramda boshqa kanallar bergani pul yo'q. Ana undan keyin Oybek Qosimovga iltimos qildim. Kanalimni reklama qo'yib berdi. Shunda uje bir past 600 ta odam bo'lib ketdi. 600 ta odam o'tgandan keyin men yani o'zim to'plagan elektron kitoblarga boshqa odamlarning ham talabi borligini bilib qoldim. Va mana shuni sotishni payida bo'lmoqana bo'lib o'zimning kanalimni reklama qilishni boshladim. O'zimning kanalimni reklama qilishni boshlaganda kimlardir oldi. Ana shu paytda o'sha Rossiyadan oldi 1000 rublga. O'zbekistondan oldi. Uje pul keldi uje. Ana shu pulni evaziga men mana shu kanalimni yana reklamaga tiqdim. Mana men qanday qilib asa nuldan boshlaganman. Birdan ham pulini ikkinchisiga urib shunday pul ishlaganman. Keyin u payt uje fevralda O'zbekistonga kelib bo'lganman. Boshlar bilan urushib qolib, mayli, nimasi bo'ldi, xudoim shuni xohlabdi, endi qattiq rivojlanaman deb kelayotganimda o'zimga o'zim so'z berib, Qozog'istondan ham, Qirg'izistondan ham, Rossiyadan ham, Turkiya, Koreya va hokazo qayer chet borki, asherni men hammasiga zapretman. Bo'l, hech yerga chiqa olmayman.
boshqa meni hech qanaqa iyada non qolmadi, чтобы nima qilsam O'zbekistonda qilishim kerak degan va'dani o'zimga qattiq qo'yib kelganman. Mana shundan keyin kelib birin-ketin kitoblarni o'qishni boshladim kelgandan keyin. Va mana shu paytda o'sha Jonlan aka bilan qaytdim, mana Telegramni topishib gaplashdim, mosha qildim. Ish kerak kanalimdan uncha pul tushmayotgan ekanda kitobimni unichiga reklama qilsam hech bir bo'lmadi. Shunda men Jonlan akadan so'radim. Jonlan aka, mana kitobni qanday qilib sotsam bo'ladi, chunki odamlar ko'rmayapti buni, nomlarini o'qib ketyapti, qiziqmayapti deganimda, siz mana shu kitoblarni sotish uchun alohida bitta kanal qiling, magazinni singari kitoblarni qo'yib qo'yasiz hammasini. Kimga kerak bo'lsa sotib olishi mumkin dedi. Ha, bo'p dedim. Shundan keyin qo'yib ketdim. Endi biznesmen kutubxonasini ochib birinchi nom topasiz dedi. Deganda biznesmen kutubxona deb ochganman. Ana shu kanalimdagi ana shu kanalimni noldan bu yerda ish kerak, ish kerak kanalimda reklama qilib turib, bu yoq qolib o'tgan odamlarni. Shunda o'zi sotuv bo'lgan. Sotuv bo'lgan tushgan pulga yana reklama qilganman. Yana reklama. Cho'ntak salama yana reklama, reklama, reklama bo'lib turib, odamlar ko'payishni boshladi. Uning ichida o'zi manbayadagi biznesmen kutubxonasi kuchayishni boshladi. Pullar ham yaxshi kelishni boshladi. Kitoblarni o'qib ancha izlanganimni ko'rib, bittasi bir kompaniyaga trening o'tkazishga taklif qildi erta bahorda. Erta bahorda trening o'tkazishni taklif qilganda bo'pdi, bordim, treningimni ham o'tib berdim. Yaxshi dedi. Bo'ldi, ishga olamiz va bir oyizga boshlang'ichiga $150, $200 atrofida beramiz dedi. Menga ma'qul kelma, to'g'risi u pul işte meni oldimga qo'ygan maqsadimni oldida, menga u pul hech nima emas edi, to'g'risi men yetmardi agar ashu pulimda hozir 10 oy ishlaganimda shu 16 ming ishlagan bo'lardim ekan. Shundan keyin men kelib turib shat hamma yoqni yig'ishtirib, men bo'ldi mana shu narsaga sho'ng'ayman, mana shu ustini ustidan yorib chiqaman deb turib, mana shu paytda men endi Malibu olaman, Malibuni pulim topaman deb turib Jonlan akaga aytganman. Jonlan akaga aytib, polisni qanday topishimgacha hamma rejalarimni ko'rsatib berganini ajoyib degan. Sentyabrgacha topaman deganman, sentyabrgacha topolmadim. Hozirgacha hisobni topdim, lekin juda ham ko'p qismini uyimni polisni 100% remont qilganman. Mana shu hisobiga pulni ko'p topladim. Xudoga shukr, men achinmayman. Hozir Malibu ololmagan bo'lsam ham men xursandman, chunki uyimni bekam kus qilib remontdan chiqardim. Ana shunda uji men bu yerda kitoblarni sotdim, kitoblarni o'qidim. Va o'sha paytda bir ajoyib inson bilan tanishib qoldim. Ana shu inson bitta-ikkita adabiyotlarni tavsiya qilganda o'qidim. Ana shu kitoblarni o'qisam uji ishlayapti, sekret haqidagi ishlayapti. Endi mana onlayn treningni kelib chiqish tarixini aytayapman. Bu paytda kakras roza payt edi. Ishlayapti, ishlayapti. Key dedim, mana shuni bitta o'zim ishlatmay, odamlarga ham o'rgatay. Va mana shu orqali ham menga pul keladi, ham savob olaman, ham rahmat eshitaman odamlardan. Va odamlarni ham hayotini yaxshilayman. Juda ham ajoyib g'oya. Men bu g'oyamni birinchi o'rinda Jonlan akaga ko'rsatganman. Aka, mana qanaqa qilmoqchiman. Bo'ldi, uka, qiling, gazni bosing. Bo'ldi. Ko'ngil to'q qilib, lekin men bunchalik ko'p o'quvchim bo'ladi deb o'ylamagandim. Lekin maqsadim juda katta edi. Maqsadim yetish uchun haqiqatdan menga shunaqa odamlar, shuncha o'quvchi kerak edi baribir. Uje men bu yerda maqsadni katta qo'yganman, lekin u pulga qanday qilib borishni buyu deb tayt uyga kirmaganman. Harakat qilaman, izlanaman, tamom. Mana shu zalda harakat qilib onlayn trening ishlab chiqdim. Undan keyin сразу
o'g'rilar ko'payishni boshladi. Ko'chirmachilar ko'payib. Ana bo'ldi. Hozirgacha mana ko'chirib kelyapti odamlar. Kimlardir ko'chirib o'tyapti. Lekin men bundan cho'chimayman. Lekin mana shu ba'zi o'quvchilarim bor, shunaqa sodiq, hattoki qo'lidan kelgan yordamini, maslahatini ayamaydi-da. Endi hop. O'zi mana hozirgacha hayotimni gapirdim. Endi onlayn trening haqida gapirsak. Nimaga meni o'quvchilarim ko'p? Nimaga meni o'quvchilarim olgan natijasi juda katta. Mendan ko'chirgan o'sha trening o'tayotganlarim o'sha treningni o'tayapti. O'sha ko'chirganini o'tayapti xolos, lekin natija unchalik yo'q. Nimaga men natijasini treningni natijasiga kafolat bera olaman? Nimaga? Birinchi savol. Nimaga men o'quvchilar ko'p bo'lishi sabab? Xudoga shukr, bu o'quvchilarning eng ko'payishi ular bir-birini tortib kelishi. Bir-birini tortib kelishi, aka-uka bo'lib kelishi, opa-singil bo'lib kelishi, dugonalar qatnashishi. Mana shunday bo'lib o'quvchilarimiz soni ko'paydi. O'quvchilar nimaga bir-birini tortib keladi? Sabab birinchi o'rindan Xudoga shukr, mana eshitayotgan bo'lsa o'zlari guvoh, har bir o'quvchimga, agar qiz bola bo'lsa singil, katta bo'lsa opa, aka bo'lsa katta, o'g'il bola bo'lsa katta bo'lsa aka, kichik bo'lsa uka, hammasini o'zimni yaqinlarimdek ko'rib, qo'limdan kelganicha har biri bilan kerak bo'lsa telefonda gaplashaman. Mana kanaldagi kanallarga ham joyladiman mana birada telefondagi suhbatlarni. Keyin men mana shu hayotim davomida nechta kitob o'qigan bo'lsam, qayerlarga borgan bo'lsam, kimlardan bilim olgan bo'lsam, hammasini mana shu onlayn treningning ichiga tiqib beraman. Hammasini onlayn trening ichiga solib, vaziyatiga qarab turib men beraveraman. Sistema bo'yicha ketaveradi, lekin men bu yerda o'qigan kitoblarimni hammasini mana shu odamni kallasiga qo'yib qo'yishga harakat qilaman. Ya'ni 10 ta 15 ta kitob o'qigan kitoblarimni, yuzlab o'qigan kitoblarimni hammasidan ozgina olib, ana shu inson kerakli joyini miyasiga qo'yib qo'yaman. Mana shunda buni natijasi nima bo'lyapti? Birinchi o'rinda bitta oiladan aytaylik, bitta odam qatnashdi deylik. O'zi ikki kishilar qatnashayotganlar ham bor. Men nimalarga yordam bera olyapman? Nimaga bu odamlar mendan xursand bo'lyapti? Ya'ni nima, mana bitta odamga yordam berdim. Ana shu odam mendan olgan bilimini butun oilasi bilan ulashyapti. Hayotga qanday qarash kerak? Fikrlarni qanday o'zgartirish kerak? Tushkunlikdan qanday chiqish kerak? Tushkunlikka tushmaslik uchun nima qilish kerak? Muvaffaqiyatga erishish uchun birinchi o'rinda nima qilish kerak? Mana shu narsalarni o'rganganmi, o'rgangan o'zlarini oilasiga o'rgatyapti. Bitta odam natijasida butun oila, butun oilani qarindoshi bor, g'ami bor. Erim doim meni achchiq qiladi, jerkiydi, uryapti va hokazo degan. Ana shu qarindoshni qarindoshiga o'rgatyapti. Kezi kelsa menga tavsiya qilyapti, men o'zim ishlayapman. Mana shu treningni boshlaganimga 6 oy bo'lgan bo'lsa, 6 oy 7 oy bo'lgan bo'lsa, 6 oy 7 oy ichida o'quvchilarim misli ko'rilmagan, biroq ishonolmaydigan kerak bo'lsa, natijalarga erishdi. Kimlardir mashina oldi. Ha, meni siz treningizda qatnashib mashina oldida. Ha, meni treningda qatnashib mashina oldi. Nimaga? Ularga Xudoyim qayerdan beryapti? Ular misol uchun ayol kishi bo'lsa erini qo'lidan beryapti. O'zini qo'lidan beryapti. Mana kecha qo'ydim, bitta opa Malayziyaga sayohatni yutib oldi. Yana esa ikki kishilik oilaviy ketaman deyodim deyapti. Ularning hammasi
Mana shu boriga minnatdor bo'lib o'zida yo'g'ini tortib olishni bir sirlarini o'rganish natijasida. Hammamiz minnatdormiz, hammamiz shukronani keltiramiz, Xudoga shukr deymiz u deyishlar mumkin, lekin bu narsani ham hammasini o'zini texnikalari bor. O'sha bitta bolga aka bo'ladigan bo'lsa, o'sha bolga akani kulish bilan bo'shatish ham mumkin. Atayotgani qo'yib ustidan bolg'a bilan urib turib ham bo'shatish mumkin. Ombir bilan qisib bo'shatish ham mumkin, har xil yo'l bilan bo'shatish mumkin. Biz esa eng oson yo'li bilan o'rgatamiz, harakat qilyapmiz. Agar mana bilsanglar, meni uzoqdan beri tanigan bo'lsa, men o'z ustimda ishlashdan hech qachon to'xtamayman. Mana Toshkentga bordim. Mana Ibrohim Gulam bilan uchrashdim. Mushtari yo'ldoshimdan dars oldim. Nafisa Rahimovnadan dars oldim. Va mana shularning ichida aytilmagan juda ham bir katta professor odamlardan dars oldim. Keyinchalik kimligi ular chiqadi. Bilasizlar buni. Maqsad nima bo'ladi? Bu yerda bitta odam orqali mana bitta odam bo'lsa oila tuzaladi. Oila tuzalgandan keyin butun mahalla, mahalla tuzalgandan keyin jamiyat, jamiyat tuzalgandan keyin bitta viloyat, viloyat tuzalgandan keyin butun respublika umuman fikrlari almashyapti. Ya'ni men bitta odam ko'maklashishim orqali. Lekin meni nechta o'quvchim bor? 400 ta oshiq o'quvchi, agar shunaqa narsani tarqatadigan bo'lsa, shunaqa ajoyib insonni motivatsiya beradigan, yashashga intiltiradigan narsani agar olg'a suradigan bo'lsa, prezidentimiz aytganda O'zbekiston judayam tez jadallik bilan rivojlanib ketadi. Xo'p. Men treningga qatnashganlarga garantiya berishim sababi men o'zim uni oldin qo'llab chiqqanman. Natijalarga ham erishganman. Televizorga chiqishni xohladim, televizorga ham chiqdim hatto. Sizlarga manoni pastida qo'yib ham qo'yaman. Televizorga chiqqanimni. Mana shu men aytaman hammasiga. Agar men qo'llagandek, men qilgandek siz qo'llang, natija bo'lmasa men sizga pulingizni qaytib beraman. Men doim qunt bilan bajaraman. Sayrga chiqaman dedim, har kuni sayrga chiqaman. Xudoga shukr. Chunki qoldirmayman. Qanday odam tushkunlikka tushadi? Qanday odam siqiladi? Maqsadi yo'q odam. Oldingizga maqsad qo'ygan bo'lsangiz, aytaylik bir yugurishda finishga ketayotgan bo'lsangiz, yugurib qanday siz to'xtashingiz mumkin? Qanday siz dam olib siqilishga vaqtingiz bo'lishi mumkin? Oldingizga maqsad qo'yishingiz kerak. Maqsad qo'yganda ham eng kattasini qo'ying. Unaqa kichkina, o'rta hol, unaqa maqsad emas, katta. Ana shu katta maqsadga erishish uchun men nima qilishim kerak? Men qanday bilim ko'nikmalarini o'zlashtirishim kerakki, men mana shu maqsadga erisha olaman. Mana men o'z ustimda doim ishlayman. Mana men o'quvchilar bilan gaplashganda umuman kitob o'zim o'tayotgan darslik to'g'risida umuman boshqa gaplardan gapiraman. Xudo xolasa yaqinda Secret 2 ni kutib qolinglar. Xudo xolasa chiqadi trening yana. Bunisi natijasi zo'r, lekin qisqa vaqt bo'ladi. Bir oy davomida bemalol ulgurgan bo'ladi, lekin ajoyib trening bo'ladi. Buni ham o'zim sinayapman, sinovda o'tkazyapman. Inson rivojlanishni xohladimi? Albatta, o'ziga kimnidir ustoz qilib olish kerak va mana shu insondan bilimlar, maslahatlar olish kerak. Shu bilan haqiqatdan qanday bilim ko'nikmalar kerak mana shu orzumga erishish uchun? Qanaqa kitoblarni o'qishim kerak? Kitob bilan video borasi bitta gap. Ba'zilar mendan so'rashadi. Aka, mana video sotiladi debsiz. Buni olsam, menga foyda qiladimi? Keyin pulimni qaytib ola olmaymanmi? 2-3 millionlik biznes qila olmaymanmi aka? Bu kitob endi de. Qarangda. Hammalarga aytaman. Kitob, audio trening, video trening. Hammasini o'qisanglar, eshitsanglar, yodlab olsanglar ham, lekin bu narsani amalda qo'llamasanglar hech kimga hech qanaqa foyda bo'lmaydi. Naborot ziyoninglarga ishlashi mumkin. O'zingizlarni o'zingizlar yeb bitirasizlar. Agar
hamma o'qib haligi nima deydi, agar hamma kitobini o'qib amalda qo'llaverganda haligi akademiyalar 100 200 500 1000 kitob o'qiganlar butun dunyoni boshqaradigan odam bo'lib ketardi. Nechta kitob o'qisanglar ham, qanaqa video ko'rsanglar ham muvaffaqiyatga erishyaptimi? Amaliyot qilmasanglar erisha olmaysizlar. Men o'quvchilarim yutug'i men amaliyot qildiraman, majbur. Amaliyot qilmasa keyingi mashg'ulot o'tilmaydi. Mana shunaqa qattiq shug'ullanaman. I yana bitta muvaffaqiyatim sababi men alohida har bir odam bilan lichkada birga bir ishlayman. Mingta odam bo'lsa, mingta odamning ming xil problemasi bor. Ming xil fikrlari, o'ylari bor. Mana shu sababli muvaffaqiyatlari juda ham ajoyib bo'lyapti. Men o'zim ustimda doim ishlab boryapman. 2019-yilda mana katta rejalar qildim. Maqsad nima? Sizlarga uje gapim ham oxirlayapti. Meni maqsadim mana shu maqsadim. Dunyodagi jamiki odamlarga tanilish orqali men hayotimni o'zgartirmoqchiman degan insonga motivatsiya berib, tur o'rningdan, harakat qil, yugur va ana shu marrani bosib o't deb men qo'limdan kelgancha motivatsiya berish va mana shu yo'lda borish uchun qanday bilim ko'nikmalar bo'lsa, shularni tavsiya qilib, qo'limdan kelsa ustozlik qilib, mana shu odamlarni muvaffaqiyatga erishishiga sabab bo'lib, odamlarni duosini olish orqali katta-katta savoblarga ega bo'lish. Ha, pulga o'tasiz-ku. Ha, pulga o'taman, to'g'ri. Pulga o'rgataman. Lekin mana shuning orqasida Xudoga shukr, odamlarning roziligi bilan olyapman mana shu pullarni. Mana kechagina bitta opa kanalgam qo'ydim. O'g'lini muvaffaqiyatini ko'rib, rachot qilib o'yganmiz polnostiy. Pulini to'lab o'ygan, lekin lichni pul berib o'zini xursandchilik qilib osh qilib chaqirib, yo'q mayli, osh qilsak u bola kela olmasi mumkin. Undan keyin o'sha pulni tashab beraylik xursin deb turib, o'zidan o'zi chiqarib beryapti. Mana bu qanaqa baxt bu narsa. Bu narsani boshidan o'tganlar biladi. Boshidan o'tmaganlar tasavvur qila olmaydi bunaqa baxtni. Xudo xolasa yaqin orada Andijonda ham seminar qilaman, o'tkazaman. Andijonda hech men ko'rmadim. Katta-katta seminarlar, psixologiya to'g'risida, biznes to'g'risida, rivojlanish to'g'risida seminarlar bo'lishini ko'rmadim. Mana shu ko'rmaganim sababli men o'zim mana shu narsalarni ishlab chiqaman, Xudo xolasa. Xudo xolasa juda ham ko'p insonlarning hayoti o'zgaradi. Mana shundan tilakdoshman. Va bugun 2018-yilning oxiri, 2019-yil ham kelyapti. Maqsadinglar bo'lmasa maqsad qo'yinglar. Bir yil ichida men nimalarga erisha olaman va mana shunday bilim ko'nikmalariga erishishim uchun nima qilishim kerak? Albatta bilimsiz hech narsaga ega bo'la olmaysizlar. Chunki har bir narsaga bilim kerak. Menda bilim bo'lmasa, o'z ustimda ishlamasam qanday qilib bitta trening orqali men shuncha odamni muvaffaqiyatga erishtirib beraman? Bunda o'ylab ko'ringlar. Nimaga mendan ana shu treningni ko'chirib olayotganlarni natijasi unchalik bo'lmayapti? O'quvchilarim aytadi, "Ay, kuzatdim, bo'lmadi" deb. Nimaga? Chunki ular xolos ko'chirib olgan. Miyada bilimi yo'q, izlanish yo'q. Shuni sotsam, eplasam bo'ldi. Yo'q, unaqa emas. Chunki 100 xil odamni 100 xil problemasi bo'ladi. U problema u oddiy u kitoblarda javob yo'q. Alohida u narsani his qilib ko'rib javob berish kerak. Buning uchun nima qilish kerak? Ilm kerak, ustoz kerak, maslahatga odam kerak. Meni boshimga agar biznes bo'yicha ish tushadigan bo'lsa, birinchi o'rinda Jalolbek akadan, Oybek akadan, Ibrohim Gulyamovdan, mana shunaqa katta insonlardan maslahat so'rayman. Mana shu maslahatlarga amal qilaman, hayotim Xudoga shukr gurkirab rivojlanyapti. Kimdan maslahat so'rashni bilinglar. Biznes haqida hemir narsani bilmaydigan odamdan maslahat so'rab, u senga yo'l bo'lsin. Bu ishni qiladiganlar download qilib bo'lgan, bo'lganda ma'noqi bo'lardi deb ruhiylarni cho'ktiradigan odamdan emas. Xudo xolasi 2019-yil maqsadim yangi 2-3 xil yana mana shunaqa trening ishlab chiqaraman. Andijonda o'zim va mana ustozim Jalolbek Ibrohimov bilan trening o'taman.
И керек болса Ойбек Қосиев билан ҳам тренинг олиб борамиз, икаламиз билан реалли семинарлар. Ундан кейин Худо холаси китоб чиқариш эҳтимолим ҳам бор. Ҳозирча бу сир, лекин китоб устида ишлаяпман. Китоб ҳам чиқараман. Мақсад мана шу одамларни ухлаб қолган, ҳаётдан кўйли совиб, ҳа, бўлди, бўлди, яшадим, кетдим. Дегиси йўқ одамларни harakat qilaman, muvaffaqiyatga erishaman degan odamlarni o'rnidan qo'zg'otib, muvaffaqiyatga erishishga yordam berish. Va mana shu mobaynida butun millatni, O'zbekiston, O'rta Osiyo va hokazo butun dunyoga foydam tegishni xohlayman. Mana shu haqiqiy hayot bo'ladi deb o'ylayman. Tug'ildingiz, qanchadir muddat yashadingiz, ketdi, hech kim tanimadi. Bu hayot menimcha unaqa qiziq bo'lmasa kerak. Xo'p, barchalarga omad va muvaffaqiyat tilagan holda suhbatimni yakunlayman. Mana shu 2019-yil kim qanday orzular bo'lgan bo'lsa, maqsadlar qo'ygan bo'lsa, hammasini Allohim o'zi yetkazishiga tilakdoshman. Harakatdan to'xtamanglar, gazni bosinglar. O'g'il bolalar, tem bo'lman o'g'il bolalar. Yoshingizga qaramanglar, men bo'ldi 40 ta o'tib qoldim, akalar. Yoki, men hali yoshman-ku, hali ashincha bor, 20 to'lgan ukalar. Harakatdan to'xtamanglar. Kefini adashmasam, shu 63 yoshida bitta parkonikmi, shunaqa pensiyaga chiqqan parkonik kashf qilgan. Pensiyaga kefini. Harakat qilinglar, bo'ladi, hamma yo'q bo'ladi. Tökün saçın faravan daima faravan tökün saçınlarını tasavvur qilinglar. Xudoyim bizni yetkazadi. Qanday qilib deysizmi? Uni men ham bilmayman. Chunki men bu muvaffaqiyatga erishishni bir paytlar men bilmagan edim. Qanday erishishni bilmagandim, lekin xohlagandim. Mana bo'lyapti bitta. Agar fikrlarim, so'zlarim, mana shu gaplarim ozmi ko'pmi mana trening o'tib berdim, mana 40 minutlik. Sizga yoqqan bo'lsa, sizda qanday bir fikrlarni uyg'otgan bo'lsa, bemalol o'zingizning fikrlaringizni meni profilimga yozib qoldirishingiz mumkin. Albatta xursand bo'laman. Barchalarga omad va muvaffaqiyat va tugalmas energiya tilab qo'ygan holda bugungi suhbatimni yakunlayman. Sizlar bilan biznesmen kutubxonasi va mana shu Telegramni olib borilayotgan 3 oylik dastur onlayn kursining asoschisi va admini Tohirjon Esonov bo'ldi.